Ligesi sivilimiz Hürmet'e gelir. Üçüncü golleri. Kelesiye Munoz'u içeri. Hayat'a gel oğlum. Şimdi üçüncü golleri. Yirmi'ye verme. 20 milyon sonra olası bu yatakta. 20 milyon yok. Uzun olamaz. 15. Ya reski hürmeti obunada 21 milyonga çıktı. Mesela bu da bir yer. 21 milyonga. 21 milyonga. Gidişen bu olamaz. İşte olası da taşkara yetelap geç. Ondan kilete süt veriyor tüken. Bunlar da gider. İki tüken bu. Sigirlerimiz olundu. Hürmetli abonacılar. Birinci sigirimiz. Bolası bu kaça. Lakin yak sigir eken. Bolu süt de olmadı. 19.750 mi yoktu. Bolası yani udar eken. Neçinci bolası bilmedim o. 19.750 milyonga satılıbdi. Bu sigirimiz simentalga gibrit o'xshayapti. Buni ham bolasidan olmoqman. Bo'lmasa bunisi 21.5 million so'm bo'lib qoladi. 21.500. Assalomu alaykum. Otabek us kanalining hurmatli obunachilari va bizni musofir yurtlardan kuzatayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva sigir ishqibozlari. Xohlasa bugun sizlarga Farg'ona viloyati Yozyovondamiz. Yozyovon chorva bozorini qo'ldagancha bugungi narxlarni yoritib berishga harakat qilamiz. Videomizni yoqsa like bosib, kanalda mehmonlar albatta obuna bo'lib qo'yinglar. Shunda biz kirgizib boradigan videolarda har doim o'tkazmasdan ko'rishga ega bo'lasizlar. Bugun 29 may haftaning chorshanba kuni 2024 yil. Ya bizgina yo'q. Hop, bugun bozorda sigirlar o'ta ham ko'p, hurmat akalar. Qo'ldagancha yoritib beramiz. Hop, shiva sigirlarimiz, hurmat akalar. Bunisi birinchi sigir ekan, yangi tuqqan mana. Buni bolasi nima edi aka? Buniki 16-chi, turist bolasi mana akalar. Mana bu buqacha mana. Bu ikkinchi bolasi bu? Bu ikkinchi bolasi, hurmat akalar. Yillar 10 tosh ustida Telegramda 46 kunlik 8 ta qilib beraman. 46 kun dediniz de bolasın ha? 1.5 ay deyip oldu. Hürmetekiler rop burası bana. Üstü neyse diyaz? 14 kun. Ütüpçülerge, abunaşlarge 8 litre veriyoruz. 8 litre gibi hürmetekiler sütü. O da cübbenin ne çıkıyor? O da bu dakika ya nümesi? Hatırlıyor nasıl? 21 milyon 600. Manosu 100-16 milyon oldu. Yok, birinci hali soda akıp gittik o, cübünü 37 milyon kaç? 37 milyon 200 kıldı. 37 milyon 300 cübü ya, hürmet akalar, soda akıp buldu. Kim? Yekke yekke buldu. Yekke yekke buldu. 21 milyon 600. 16 milyon da 100 bin kem buldu bunu. 15 milyon 900. Numerde biraz mı? Ha, yazık koyuyorum. Hatice? 99. 99 değil mi? 070. Otobüs aka. Otobüs. 070 070 79 28. 79 28. Bizni qanaqa ko'rganimizda shu nomerga telefon qilib olasiz. Hurmat akalar, mana sizga yaxshi ekan. Bola ham o'xshim. Hujjat yaxshi ekan, mana bola degan. Uzunligini qarang. 21 million 600 ga berilmadi, hurmat akalar. Aka dehqon so'radim mana uni. Dehqon. Savdo beram so'radimi? 21 milyon 600 ki dihkan sorab da gelin bana sigirin. Yuvaş ha? Yuvaş. Şuray, tepim net şov yanıyor. Gayret. Sigir sokmasını göre ilerse. 21 milyon 600 ki verilin bana da gelin. Nabatayı sigirimizden satıldı. Bolası, bolası ne ekan? Bolası 16-chi ekan. Hurmat akalar mana. Necha ta sutga yotir be? 10 taga beraveradi hozir. Hali molga sutga kelyapti. Mana akalar.
15 litr kelgan sut. 20 sigirlardan hali ko'p aka, uni telefon qilish bo'lsa aka, bu narsa sigirlar. 22 million toza bo'ldi, ha? Ha. 22 million. Bitta laktos pel o'taveribdi. Yetinchi tug'ish? Birinchi tug'ishga, mol ko'chatim oldi. Yetinchi tug'ishmi? Birinchi tug'ish. Sigir kattaligini qaranglar, aka, nega sementaldan ko'ta turdi jonivor. 22 million so'mga birinchi tug'ish, bolasi 16-inchi, mana yangi tuqqan 15 litr sutga hurmat akalar. Dehqon akalarimiz olishdi. Ketdi. Xo'p, hurmat akalar, hozir simental sigirimiz bolasi cho'chat ekan, 16-inchi. Bodir aka nechinchi bolasi? 12-ta bo'ladi. Yonidagi nechinchi bolasi? Yonidagi nechinchi bolasi? Birinchisimi? Necha oylik bo'ldi qo'yilganiga? 2 oy. Hurmat aka, yonidagi bolasi birinchi bolasi ekan. Ikkinchi qoringa 2 oylik qo'yilgan deyapti, lekin bo'g'oz bo'g'ozmasligi dargumon. Tekshirmaganda. Sut nechta aka? Suti. 15 tega olib ursin. 15 tega olib ursin deyapti, mana sizga. Bolani qarang, orqasi bo'sh shunday ekan-a. Nechmi qilishyapti Bahodir aka? 28 million. 28 million so'm savdo bo'layapti, hurmat akalar. 28 million so'mga yo'q. Bolasi necha oylik endi? 5 oylik. Bolasi 5 oylik bo'lsa kerak. Masalan, 10-chi 5 oylik ekan. Bahodir aka, nomini aytib qo'ying. Beravering, u nima? Aytib qo'ying. Mayli, bozorda sotib yuboramiz deyishyapti, hurmatdagilar, majburlamaymiz. Oqsozlarida so'rab qo'yish bizdan. Lekin 28 million so'm yaxshi pul, mani o'zim fikrimcha akalar. 28 million so'mga yo'q. Birinchi bola 5 oylik, 16-inchi endi qo'yilgan deyapti, dargumon ekan akalar. Lekin suti yaxshi ekan bor sigirimiz. 28 million so'mga yo'q. Egizchi sirimizga hurmatli akalar, savdo bo'lyapti mana. Yangi tuqdi, ikkalasini ham o'zi chiqqan. Bolasi ikkita mana. Biri o'g'li, biri narigini bilib bo'lmayaptida. Savdo qizg'in bo'lyapti degan. Sigir qarang, yidishini. Yo'lim ketdi-yu, jonivor. Hech kim yo'q. 28 million. 25 million ekan bu. Narigi bolasi nima ekan, bilmaysizmi? Ko'ra olasiz. Nechta ekan mana? 10 ta. 10 ta bo'ldi, ya'ni 14 ga olindi. 10 ta bo'ldi. O'sha aka. 14 bo'ldi. Qotildimi? Bo'ldi, hozir o'tamiz. Bo'ldi guni. Aka qancha bo'ldi? 18. 18 million. Akalar, bola nomiga 18 million ketdi mana. 8 million. Mana 14 million bo'lgan sigirimiz. Mana shumi? Bola nomasmi? Bola aka? 14 bo'ldi. Bolasini ovoz, ha? Ovoz. Bolasini ovozcha, hurmat akalar mana. 14 million so'mga olinibdi, dehqonkilarimiz mana. Sut nechtaga berildi endi bu? 10 ta. 10 ta. Yaxshi, bizda ro'zg'or bor. Otabeyuz. Otabeyuz. 14 millionga dehqonkilar savob ishkani olishibdi. Ha, bugun chiqadi xudo xolasa. Xo'p. Mana bu yerda mana. Akalar, egizchi sigirimizga savdosi qizg'in bo'lyapti. Ustini gapirayotgandik. Bolasidan tashqari ertalab 6 litr, kechki mahal 6 litr, 12 litr suv sog'ib olishyapti ekan. Nima bozor tursa? Bu bizda biraz.
ikki bolasi ham ulozini ekan. Aka nech pul berdiz? 19 million so'm savdo bo'lyapti bunerdagilar. 19 million so'mga yo'q. Akamni o'zidan nechinchi bolalari so'raganim biznes oqimi deyapman-da. Ko'ryapsizmi akalar? Hamma urib olgan. Aka nechinchi bolalari? Nechinchi bolalari? Uchinchi bolalari. Nozin ekan kelasi ham. Kim 9 million so'mga berishmayapti akalar. Mana 18 million qancha edi? Olingan sigirimiz hurmat akalar, bolasi kelgan. Bu shum ko'chada. Oho. 8 kurak hurmat akalar, tishi sigirlarni ko'rganmiz. 4-chi bolasi shunaqada. Qancha bo'ldi 18 million? Bilmaysizmi? Nimalar deyapmiz? 18 million tozami shunaqa bo'ldi-da, yo 102 deb bormikan? Esimdan chiqib qoldi, hali videoda so'rab ko'rsatdim. Yana bir oxirida ko'rsatib qo'yaman-da. Sujak ko'pmasligi sigirim bor, bolam lekin zo'r berar ekan. Buqa bo'ylagan ekan-da, uruqqa chiqqan buqacha mana. Aka, nechi pul bo'ldi? 21? 21 million bo'libdi akalar sigirimiz. Bolasi 9 bo'lsa ekan. 21 millionga ketdi. Bolasi gibridga o'xshayapti akalar, uruqdan chiqqanmi shunaqa. Yangisi sigirimiz hurmat akalar, 3-chi bolalar, kelasi ham 16-chi mana. Hayot aka oling. Shuncha bolalari. Yimaga berma. 20 million so'm savdo bo'lyapti akalar, 20 millionga yo'q. O'zim olaman. Ya reski hurmatli obunachilar 21 millionga chiqdi. Mana shu holatga to'g'ri qilyapman. Sog'ib ichgan telefon aka. 21 millionga yo'q. Idisham bo'lmoqda. Ikkita bolasidan tashqari ertalab kech 12 litr sut berayotgan hammadagilar. Ikkita ekan bu. Xo'p, hurmatli obunachilar, videomizni davom ettiramiz. Shved bolasi mental gibrid akalar, novosti ekan. Aka, assalomu alaykum. Olmang. Nechinchi bolasiz bu aka? 4-chi bolasiz. 4-chi bolasiz. Bolasi necha oylik? 1 oylik. 1 oylik. Hurmatlilar, 4-chi bolasi degan bolasi semental gibrid. 1 oylik buqacha. Sut nechta aka? 15-ta. Sut 15-ta. Yigitni ko'rdi, jonivorni keldi. Tapalar yerga yaqin sigir ekan-a. Pulini nechi bo'ldi ishda aka pulini? Nechi bo'ldi ishda bu savdo? Hali endi chiqdi, kechroq chiqdi. Savdo bo'lmadimi? Nechi pul aytyapsiz bo'lgan? 27 million kamroq. 27 million kamroq. Dehqonchilik qilsin. Dehqonchilik. Nomer aytib qo'ying. 93. 531. 082. Telefon akalarimizdan ekan, hurmatli akalar. Qisqa akalarimizga telefon qilaverasizlar.